Qara, gaplarim og'ir bo'lishi mumkin, lekin haqiqat. Agar san erkak bo'lsang, 30-35 yoshgacha millioner bo'lmasang, pul ishlamagan bo'lmasang, san o'zingni hayotingni yutqazding. O'zingniki qo'shib, farzandingnikini ham yutqazding. Nima uchun? Chunki 30-35 yoshda tizim sanga shunaqa muammolarni tiqadi, sani vaqting bo'lmaydi farzandingni tarbiyasi uchun. Keyin ular sanga aytadi: "Okey, vaqtingiz yo'qmi tarbiya uchun? Bizga keltirib bering maktabga, sizday ishchi qilib tarbiyalab beramiz", deyishadi. Manga bunaqa kerak emas. Man shu uchun millioner bo'lganman. Man farzandimni o'zim katta qilishim kerak. Chunki uni hayoti manga kerak, kelajagi manga kerak. U kelajakda man bilan yashaydi. Maktab o'qituvchisi bilan emas. Man ishonaman, farzandimni har bir xatti harakatida o'zim bosh qosh bo'lsam, o'zim tarbiyasi bilan shug'ullansam, trenirovkasi, o'qishi, hammasini под контроль bo'lsa, bu farzandimni man Amir Temur qilib tarbiyalashimga ishonaman. Agar man bitta Amir Temur tarbiyalasam, san bitta Amir Temur tarbiyalasang, boshqasi Amir Temur tarbiyalasa, bu jamiyat qanaqa o'zgaradi, tushunyapsanmi? "He, qo'y, o'zi katta bo'ladi", deyishing mumkin. Mana bu bilan, mana bu matoh bilan katta bo'ladi, hezalak bo'ladi, долбоёб bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Keyin aytasan: "Nima uchun menga o'xshamading?" deysan. U sanga qayrilib nima deydi? "Dada, man uchun, mani kelajagim uchun nima qilding?" deydi. Shunda nima deysan? Uyalmaysanmi? Bu kunni ko'rgandan o'lganing yaxshi. Shu uchun man bu tizimga qarshi chiqaman. "Ilm ol, pullik bo'l", deyman. Man bir o'zim bu tizimga qarshi chiqib yutqazishim mumkin, lekin harakat qilmasam, yutqazishim aniq. Drinking dope turned me to a superhero.